Xudo xolasa men batta ko'p aytganman. Men batta siyosatga qarshi, dinga qarshi, Xudoga qasam ichganman, gapirmayman Xudo xolasa. Nimaga? Yashab turgan joyingizni qonun qoidasini mensimasangiz, dunyoingiz vayrona chiqadi. Diningizni mensimasangiz, oxiratingiz vayrona chiqadi. Qanaqasiga bizga shunchalik emin erkin zo'r hayotni berib turgan bu yashab turgan vatanni qaysi rasvo odam yomon ko'rar ekan? Qani bizni yomon ko'radigan nima ish bo'lyapti hozir? Bu gaplarni umuman qanaqadir boshqacha tahlil qilayotganlar. Nimaga tushunadiganimni kelib so'ring. Men tushuntirib beraman sizga. Biz battagi maqsad xalqimiz nima qilsak yana ham farovon, yana ham zo'r bo'ladi.